Bugun minglab ilmga chanqoq o'g'il-qizlarimiz katta hayot sari ilk qadam tashlamoqda. Prezidentimiz tabrigida qayd etilganidek, tirishqoq va intiluvchan farzandlarimiz bizning ishonchimiz va tayanchimiz. Hududlarimizdagi maktablarda bo'lib o'tgan so'nggi qo'ng'iroq tadbirlaridan muxbirlarimiz lavhasi. Poytaxtimizda joylashgan 77 sonli nurli maskan ta'lim muassasasida so'nggi qo'ng'iroq tadbiri bo'lib o'tdi. Ma'lumki, davlatimiz rahbarining topshirig'iga binoan mamlakatimizdagi bu kabi ixtisoslashtirilgan maktab internatlari O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi qaramog'iga olingan. Mazkur dargohda ta'lim olib, umrining beg'ubor davrini o'tkazgan 43 nafar o'g'il-qiz maktab bilan xayrlashib, ustozlariga barchasi uchun minnatdorchilik bildirdilar. Qalbimizda his-hayajon bo'lsa ham maktab tashlab ketishga majburmiz. Shuncha yil o'qidik, shuncha yil ilm oldik. Gohida to'polon qildik, gohida kuldik, o'ynadik. Ustozlarimizga rahmat aytib qolaman, ta'lim tarbiya berib bizni shu darajaga olib kelganlari uchun. Marosimda o'z iqtidori va salohiyati bilan ko'plab tanlov hamda musobaqalarda ishtirok etib, maktab nomini ulug'lagan bir guruh bitiruvchilarga O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi hamda Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan esdalik sovg'alari topshirildi. Bundan tashqari, har bir sinfdan aniqlangan a'lochi o'quvchilarga ham turli sovg'alar taqdim etildi. Ularga bildirayotgan ishonchlari va ularni kelgusida muvaffaqiyatlarga undovchi so'zlardan o'quvchi yoshlarimiz ruhlandi. Bu ham kelgusida o'quvchilarimizni mustaqil hayotda o'z yo'lini topishga munosib, shu yurtga, shu vatanga munosib farzand bo'lishiga juda katta dalda beradi. Va nihoyat, tantanali tadbirning uzoq kutilgan eng hayajonli daqiqalariga navbat yetib keldi. So'nggi qo'ng'iroq sadosi jarang sochdi.